Assalomu alaykum futbol ishqibozlari, e'tiboringiz markazida futbolning eng so'nggi yangiliklari bilan Real futbol kanali. Eslatib o'tamiz, kanalimizning doimiy hamkori Adnexbet kompaniyasi. Ushbu kompaniyadan ro'yxatdan o'tib, o'z omadingizni sinab ko'ring. Real Food promo kodini terib, bonuslarga ega bo'ling. Sayt manzili kommentariyada. Yevropa Chempionlar Ligasi 5-chi turdan o'rin olgan bir qator uchrashuvlar o'z yakuniga yetdi. Real o'z maydonida PSG bilan bahs yuritdi. Uchrashuvning 17-chi daqiqasida Karim Benzema madridliklarning ajoyib kombinatsiyasini gol bilan yakunlashga erishdi. Tanaffusga qadar maydon egalarida yana bir nechta vaziyatlar yuzaga keldi, biroq Keylor Navasning seyflari parijliklarni muqarrar gollardan saqlab qoldi. Ikkinchi bo'limda ham mezbonlar ustunlikka ega bo'lishdi. 79-chi daqiqada Benzema jamoasining ikkinchi golini urdi. Barchasi madridliklarning g'alabasi tomon ketayotgan bir vaqtda PSG futbolchilari 2 daqiqa ichida 2 gol urgan holda muvozanatni tiklashga muvaffaq bo'lishdi. La Gazette bilan Emery o'rtasida ziddiyat yuzaga keldi. Arsenal bosh murabbiyi Unai Emery va hujumchi Aleksandr Lyakazet o'rtasida ziddiyat yuzaga keldi. Abola xabari ko'ra, ispaniyalik va fransiyalikning futbolga aloqador vaziyatlardagi fikri bir joydan chiqmayapti. Futbolchi murabbiyning ba'zi qarorlaridan va g'oyalaridan ochiqchasiga norozi bo'lgan. Avvalroq Lyakazet va Pierre-Emerick Aubameyang Arsenalni tark etish haqida o'ylayotgani to'g'risida xabarlar tarqalgan edi. Hujumchilarni klubning Chempionlar Ligasida ishtirok etmayotgani qoniqtirmayapti. Valverde Barselonada qachongacha ishlashi ma'lum bo'ldi. Barselona bosh murabbiyi Ernesto Valverde iste'foga chiqarilmaydi. Klub prezidenti Jose Bartomeu mutaxassis bilan xayrlashmoqchi emas. Mundo Deportivo xabari ko'ra, natijalar qanday bo'lishidan qat'iy nazar, Valverde shartnomasi muddati tugaguncha, ya'ni 2020-yilning yozigacha ishlaydi. Avvalroq Valverdening o'rniga Niderlandiya milliy jamoasi bosh murabbiyi Ronald Koeman yoki River Plate ustozi Marcelo Gallardo kelish mumkinligi haqida aytilayotgandi. Oltin to'pni Messi olish haqida xabarlar tarqaldi. Barcelona hujumchisi Lionel Messi 2019-yilgi oltin to'pni oladi deb yozmoqda Mundo Deportivo. France futbol jurnali argentinalikni bu haqda ogohlantirgan va undan intervyu ham olgan. Sovrinni topshirish marosimi 2 dekabr kuni Parijda o'tkaziladi. Eslatib o'tamiz, sovrin uchun kurashda Messining asosiy raqiblari Liverpool himoyachisi Virgil van Dijk deb aytilayotgan edi. Ayni paytda Messi hisobida 5 oltin to'p bor. 32 yoshli futbolchi sovrinni 2009-chi, 2010-chi, 2011-chi, 2012-chi va 2015-chi yillarda qo'lga kiritgan. Mbappe oltin to'pga loyiq emasman. PSG hujumchisi Kylian Mbappe bu yil oltin to'pni qo'lga kiritishga umid qilmayapti. Asosiy favoritlarda Virgil van Dijk, Lionel Messi va Cristiano Ronaldo deb hisoblanmoqda. Bu yil oltin to'pni qo'lga kiritamanmi? To'g'risini aytsam, bunga loyiq emasman. Mendan ham ko'proq ish qilgan futbolchilar bor deb Kylianning so'zlarini keltirmoqda US France. PSG bilan ko'plab milliy sovrinlarni qo'lga kiritdik, ammo Chempionlar Ligasidagi natija afsuslantirdi. Albatta, shaxsan o'zim birinchi sovrinlarga ega bo'lganman, biroq futbol jamoaviy sport sanaladi. Buni qabul qilishimiz kerak, oltin to'p uchun esa hali vaqt bor. Shoshilmayman, buni o'zimga maqsad qilib olmaganman. Bu mavsumda 20 yoshli futbolchi PSG tarkibida barcha musobaqalarda 12 o'yinda maydonga tushib, 9 gol urgan va 4 golga uzatma bergan. Higuain Ronaldoning o'rnini o'g'irlamoqchi emasman. Juventus hujumchisi Gonsalo Higuain jamoadoshlari Paulo Dybala va Cristiano Ronaldo bilan munosabatlar haqida gapirdi. Ronaldo va Dybala farqli o'yinchilar, hamma ajoyib futbolchilar bilan o'ynashni yaxshi ko'radi. Ularga moslashishga harakat qilaman. Men Ronaldoning o'rnini o'g'irlamoqchi emasman. Hammamiz Ronaldo kimligini bilamiz. Jamoa g'alaba qozonishga yordam berishga harakat qilaman. Barcha muhim, o'ynaydiganlar ham, zaxiradagilar ham deb Higuainning so'zlarini keltiradi Futbol Italian. Ushbu mavsumda 31 yoshli Higuain A seriyada 11 o'yin o'tkazib, 4 gol urdi va 3 golga assistentlik qildi.
Juventus va Real Eriksen bilan muzokaralarni boshlamoqchi. Juventus va Real klublari tez orada Tottenham yarim himoyachisi Christian Eriksen bilan muzokaralarni boshlashadi. Aytish kerakki, 27 yoshli daniyalik futbolchi yozda erkin agentga aylanadi va shu sababli u yanvardan boshlab istagan jamoasi bilan muzokaralar o'tkazish huquqiga ega. Eslatib o'tamiz, Juventus o'z vaqtida Paul Pogba, Adrien Rabiot va Aaron Ramsey kabi futbolchilarni erkin agent sifatida tekinga o'z safiga qo'shib olgan. Ular bu safar ham shu usulni qo'llab Eriksenni tekinga qo'lga kiritishmoqchi. Carriere dello Sport va Sky Sport nashrlarining xabar berishicha, Juventus Eriksen bilan muzokaralarga tayyorgarlikni boshlab yuborgan. Ma'lum uchun Eriksen joriy mavsum Tottenham safida 15 ta o'yinda maydonga tushdi va 2 ta gol urishga muvaffaq bo'ldi. Yurgen Klopp 2019-yilning eng yaxshi klub murabbiyi deb topildi. Xalqaro futbol tarixi va statistika federatsiyasi 2019-yilning eng yaxshi klub murabbiyi nomini e'lon qildi. Unga ko'ra, so'rovnoma yakunlariga ko'ra 369 ochko to'plagan Liverpool bosh murabbiyi Yurgen Klopp yilning eng yaxshi klub murabbiyi deb topildi. Bu borada kuchli uchlikdan Jose Guardiola va Erik ten Hag joy oldi. Umtiti Arsenalga 50 million yevro evaziga o'tishi mumkin. Le Coupe xabariga ko'ra, Barselona markaziy himoyachisi Samuel Umtiti Arsenalni yanvar oyidagi transfer oynasida to'ldirishi mumkin. 26 yoshli fransiyalik futbolchi topchilarga 50 million yevroga tushadi. Xabar qilinishicha, Lyon jamoasi ham Umtitiga da'vogarlik qilmoqda. Ma'lumot uchun, ushbu mavsumda fransiyalik futbolchi La Ligada 3 ta o'yin o'tkazdi. Dele Alli Mourinho Tottenhamda ekanligidan mamnunman. Tottenham yarim himoyachisi Dele Alli shporlarning yangi bosh murabbiyi Jose Mourinho haqida fikrlarini bildirib o'tdi. Mourinho'ning yutuqlari hammasini aytib turibdi. U ko'plab sovrinlarni yutgan juda tajribali murabbiy. U bizning jamoaga kelgandan mamnunman. Hozircha kam muloqot qildik, lekin u juda ham yoqimli inson sifatida taassurot qoldirdi, dedi Dele. Donnarumma Juventusga o'tadimi? Milan darvozaboni Gianluigi Donnarummaning agenti Mino Raiola o'z mijozini 2020-yilda Juventusga o'tishini kutmoqda. Avvalroq Turin klubi rahbariyati 20 yoshli darvozabonga qiziqish bildirgan haqida xabar berilgandi. Shuningdek, Calcio Mercato xabariga ko'ra, Milan rekord darajadagi mablag' yo'qotishlar tufayli qishda o'z futbolchilarini sotishni rejalashtirmoqda. Milan va Donnarumma o'rtasidagi shartnoma 2021-yil iyun oyida tugaydi. Avvalroq italiyalik futbolchi klubning oylik maoshi oshirish taklifiga qaramasdan shartnomani uzaytirmoqchi emasligini ma'lum qilgandi. 2019-yilning yozida u PSG'ga o'tishga yaqin edi, ammo milanliklar futbolchini qo'yib yuborishmagan. A seriyaning joriy mavsumida Donnarumma 12 ta uchrashuvda 3 tasini quruq o'tkazdi. Borussiyada Sanchoni sotmaydi. Borussiyada yarim himoyachisi Jadon Sancho qishki transferlar vaqtida klubdan ketmaydi. Boisi Dortmund vakillari Sancho klubga Germaniya chempionligi uchun kurashda yordam berish kerak deb hisoblamoqda. Jadonning transfer masalasiga esa 2020-yil yozda qaytishga qaror qilingan. 19 yoshli futbolchiga ayni damda Liverpool, Real, PSG, Manchester United kabi grandlar da'vogar bo'lib turibdi. Sancho joriy mavsum Bundesliga doirasida 10 ta o'yin o'tkazib, 4 ta gol urdi va 6 ta golli uzatmani amalga oshirdi. Xabi Alonso sudda oqlandi. Real Sociedad klub yoshlar jamoasining bosh murabbiyi Xabi Alonso Ispaniya sog'liq idorasi bilan bog'liq barcha muammolarni hal qildi. Real va Bavariyaning sobiq yarim himoyachisi soliq qonunchiligini buzganligi bo'yicha ochilgan ish yuzasidan sudda aybsiz deb topildi. Prokuratura Alonso uchun 2,5 yillik qamoq jazosini so'ragan edi, ammo sud uning harakatlarida jinoyat alomatlarini topmadi. Qayd qilish joizki, Alonso avvalgi sud mahkamasida ham oqlangan edi. Bugun sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan futbol yangiliklarimiz shulardan iborat edi. Video yoqqan bo'lsa, like bosishni unutmang, kanalimizga albatta obuna bo'ling. Xayr, salomat bo'ling.